davlatimiz rahbarining o'zlarini alohida topshiriqlari borki, bizni fuqarolar qayerda bo'lsa ham qadri bilan bo'lsin. Chunki bizda eng katta shiorimiz insonning qadri. Uzoq yillar mobaynida qalbimizdagi eng bitta orzu niyat Baytullohni ziyorat qilish edi. Hajga borishni 15 yildan beri orzu qilardim. Mahalladan chaqirishganda bir sutka yig'ladim. Allohim, men ham shunaqa hajga borarkanman. Oldingi davrlarda eslasanglar, ota-bobolarimizchi bu haj safarini amalga oshira olmay orzu qilib o'tib ketishgan taqdir davrlarda esingizda bo'lsa. Assalomu alaykum. Bugun barchamiz uchun xursandchilik kun. Sababi İslam dininin 5. rukunini ado etish uchun yurtimizdan ziyoratchilarning ilk guruhlari muqaddas zaminlarga, Makka-i Mukarrama, Madina-i Munavvaraga jo'nab ketmoqdalar. Hadis shariflarda shunday deyiladi: Kim Alloh uchun gunoh ma'siyatlardan, fisq va fujur ishlardan tiyilgan holda hajni ado etishni niyat qilsa, xuddi onadan yangi tug'ilgandek gunohlardan pok bo'ladi deyilgan. Imom Buxoriy rivoyati. Bugun barcha hajga jo'nab ketayotgan ziyoratchilarimizga onadan yangi tug'ilgandek gunohlardan pok holatda yurtimizga eson-omon qaytib kelishlarini Alloh taolodan so'rab qolamiz. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karim oyatlarida as'aid billah walillahi alal nasu hajjil bayt man istata'a ilayhi sabila. Ya'ni har bir mu'min musulmon kishini qodir bo'lgan kishilarning zimmasida umrlari davomida haj ibodatini ado etishlik farzi bordi deyildi. Janob Rasul alayhi salatu vasallam ham aytdilarki, qabul bo'lgan hajning, mabrur hajning mukofoti faqat jannatdir dedilar. Alhamdulillah, azizlar, avvallari biz yaxshi bilamiz. Eng avval 5000 ta, 7200 ta. Avvalgi yil esa 12 mingga yaqin hojilarimiz ziyorat qilgandi. Bizni bugun xalqimizni shukri ortib boryapti. Hamdi ortib boryapti. Yaratgan Robbimizga bo'lgan, ya'ni shukrlari ortishida va bandalardan ko'rgan yaxshiliklarga tashakkur aytish bilanmi, balki bugun mana bu adad 15 mingga yetdi. Bu hammamizni ko'zimizni quvontirib turibdi. Aynan Toshkent shahrining o'zida ham bu ishlar juda ham jadal suratda davom etib, bugun mana boshlab birinchi safarni ixtiyor qilib turibmiz. Albatta, bu yilgi yil shunday bir go'zal boshlandi. Qaysiki, yurtboshimiz shaxsan o'zlari tashabbus qilib 1.5 mingga yaqin respublikamizda eng munosib kishilarni bepul ularni umra ziyoratini ado etishga shaxsan o'zlari boshqosh bo'ldilar. Alloh taolo umrlarini uzoq qilsin. Bugun aynan hajni niyat qilib turgan ziyoratchilarimizning soni 15 mingtaga yetishi bu ham o'z-o'zidan bo'layotgan ish emas. Albatta, bunda ham yurtboshimizning shaxsan o'zlarining tashabbuslari va o'zlarini mana shu mu'min musulmonlarga ko'rsatayotgan ana shunday ehtiromlarni bir belgisi deb aniq ayta olamiz. Alhamdulillah, salatu vassalamu ala rasulillah, mehribon Robbimiz Alloh bugungi safarlarimizni xayrli, muborak, barakotli safarlardan bo'lish nasib aylab, beshkas, bekami ko'z, beriyo ibodatlarni ado etib kelishni barcha hojilarimiz qatori birinchi guruh hojilariga ham Alloh taolo o'z nasib aylasin. Allohumma salli ala sayyidina va nabiyina va shafi'ina va rasulina va sadiqina va habibina Muhammad bi rahmatika ya rahmat. Ayni damda bugun birinchi reys bilan Toshkent shahrining 1-chi, 2-chi, 3-chi va 4-chi guruh ziyoratchilari muqaddas zaminga uchib ketmoqdalar. Albatta, Toshkent shahar bosh imom xatibi Abduqahhor Domla Yunusov boshchiligidagi ushbu guruhlarning ko'zlarida quvonchni ko'rishingiz mumkin. Mana hamma shod, nevara-chevara, o'g'il-qizlar hammasi mana xursand, el yurt xursand. Mana 1-chi guruhda ketyapmiz, esonaman, Alloh kuch bersin, borib kelaylik. Yurt tinch bo'lgani uchun mana shunchalik shodi xurramiz. Hamma ketyapti, avtobuslar, sharoitda gap yo'q. Mana hurmatli yurtdoshlarimiz, hozir ayni damda Navzi jome masjididan Toshkent xalqaro aeroporti tomon hojilarimizni, aynan Toshkent guruhlarini kuzatish jarayonida davom etmoqdamiz. Hozir mana avtobuslarga Toshkent shahrining 1-chi, 2-chi, 3-chi va 4-chi guruhlari joylashishdi. Hoji onalarimiz, hoji otalarimizning ko'zlarida quvonch, qalblaridagi bir shodlikni
yaşırışını hiç ilacı yok. Çünkü juda ham xursand bile aynı damda. Çünkü mukaddes zeminge. Dua kılgende dualar kabul bo'ladigan zeminge. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani şunday joylarda izleri bor bo'lgan mukaddes zeminlerge yol alışmaqda. İnşallah mana şunday joylarga borib farzandlari haqqiga, nabiralari haqqiga, qolaversa yurtimiz, yurtdoshlarimiz haqqiga xayrli dualar qilib kelishadi hojonalarimiz, hojotalarimiz. Biz sog' salomat ziyoratlarni bekam-ko'st ado etib qaytmoqliklari tarafdorimiz. Ularni kutib olish jarayonlarida ham ishtirok etishni Alloh taoloning o'zi nasib qilsin. Muhtaram otaxonlar, onaxonlar, mana shu vaqtdan boshlab biz ibodatdamiz hammamiz. Inson ibodatini qanaqa ado etadi? İbadetim mükemmel bo'lsin. İbadetim Allah'ın huzurunda kabul bo'ladigan ibadet bo'lsin deb ibadet qiladi. Muhtaram aziz otaxonlar, onaxonlar, biz ibadette ekanmiz. Birinchi biz Madinaning Munavvaraga boramiz. Mana shu daqiqadan boshlab hammamiz bitta oila bizlar. Oilada albatta hamma inson bir yoqadan bosh qazadigan bo'lsa, hamma safari ham, yurishi ham, turishi ham hammasi yengil bo'ladi. Ibodati ham oson bo'ladi. Shuning uchun muhtaram aziz otaxonlar, onaxonlar, mana shu ibodatni hammamiz bir tanu bir jon bo'laylik. Taot ibodatlarni chiroyli ado etaylik, inshaalloh Alloh hammamizning ibodatimizni husni qabul qilgan bo'lsin. Sizlardan iltimos, mana shu joydan boshlab hammamiz sabrli bo'lamiz va qanoatli bo'lamiz. Va tilimiz doim zikrda bo'ladi, qo'limizda tasbih bo'lsin. Ziyoratchilar bilan ko'rishganimizda hammalari ko'zida yosh bilan muhtaram prezidentimizning haqqiga duo qilyaptilar. Davlatimiz rahbarini o'zlarini alohida topshiriqlari borki, bizni fuqarolar qayerda bo'lsa ham qadri bilan bo'lsin. Chunki bizda eng katta shiorimiz insonning qadri. Qayerda bo'lsa ham qadri bilan bo'lsin. O'shuning uchun mana shuni e'tiborga olib Mino Arafatlarda ham alohida joylar olindi. Hamma sharoitlar inshaalloh tayyorlangan. Mana bir qancha tajribali ishchi guruhlar, 50 boshlar hammasi birga hozir ketishyapti. Inshaalloh umid qilamiz, bu hojilarimiz hajlarini chiroyli bajarib keladilar. Albatta, buni eng tepasida turgan muhtaram prezidentimizni Alloh salomat qilsin. Xalqimiz uchun, insonlar uchun yaratilayotgan mana shunday sharoitlarga o'zlari bosh-qosh bo'lib turibdilar. Alloh taolo bu hojilarimizning duolari bilan muhtaram prezidentimizni har bir ishlariga Alloh rivoj bersin. Yurtimizni tinch qilsin, barakotli qilsin. Bu Arafatda qilingan duolar inshaalloh yurtimizga baraka bo'ladi. Alloh hammalarning safarlarini bexatar qilsin. Aziz yurtdoshlar, hojilarimizni ham kuzatib yubordik. Haj ziyoratini to'liq shaklda biz sizlarga taqdim etishga harakat qilamiz. Muslimshosh kanalining barcha ijtimoiy tarmoqlari, Telegram, Facebook, YouTube, Instagram kanallarini kuzatib boring. Bizdan uzoqlashmang. Xayr, omon bo'ling.